Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. 2025-yil 25-sentyabr penoblok narxlari va razmerlar bilan tanishtirib o'tamiz. Quruq tayyor qurigan penobloklarimiz mavjud. 4000-5000 ta tayyor qurigan g'ishtlarimiz mavjud. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Ovoziga e'tibor beramiz, ovoziga. Tayyor qurigan g'ishtlarimiz mavjud. 20 ga 30 60 razmerlarimizda 13 000 so'm dastavka qilib beryapmiz. Ovoziga e'tibor beramiz. Qattiq qo'l kirmaydigan holatda, mahsulotdan ekonom qilinmagan holatda Xitoy va Hind poroshokidan chiqayotgan penobloklarimiz. Usulini va standart variantda chiqyapti. Standart variantimiz 13 000 so'm. Usulini variantimiz 18 000 so'm. 3 kilo va 6 kilo sement qo'shilgan holatda ishlab chiqarmoqdamiz. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Sirdaryo viloyati, Guliston tumani, Dehqonobod shaharchasi.